düşündü. Ey zor dostum kim de gel sabah gel adam cevap veriş gerek. Ve bugün ham judayam yaxshi kun, yaxshi bilamiz 14-fevral bütün dünyada kitap kuni deb nishonlanadi ve o'ylashimcha volontyorlarimiz judayam yaxshi tadbirni tashkil etishgan, ya'ni barcha shu saxiylarimizdan, barcha fuqarolarimizdan shu bolajonlarimiz dolinayotgan muassasalarga kitob olib keldi bolajonlarimizga shu kitoblarni sovg'a qilish bo'yicha bir challenge sifatida desagan bo'ladi, shu tashabbus sifatida boshlangan ekan. Albatta men o'yladimki, bu juda ham yaxshi bir tadbir va o'zim ham hissam qo'shim keldi va bugun ertalab shu kitob magaziniga borib, to'g'risam bir shu kitoblarni tanlab, shu bolalarimizga qiziqarli bo'lgan yaxshi-yaxshi kitoblarni tanlashga harakat qildim va shu oldingi yil ham menga bugun gaplashganimizda eshitdiki, men bilan shaxmat o'ynamoqchi bo'lgan yosh shaxmatchimiz bor ekan va istaklari aynan shu sport va turizm vaziri bilan o'ynamoqchi, shu oldingi yildan balki shu qanaqadir orzusi bo'lgan ekan. Albatta bu orzularini menimcha juda to'g'ri bo'ladi, bizlar vaqt ayamasdan bularga e'tibor qilishimiz kerak. Zo'r orzularni saqlanishga yordam beradi. Aynen, çünkü biz kitap okuyorken başta bir yangi olam bir şey okuyemez.